assalomu alaykum hurmatli taqdimot muxlislari bugun nosiriddin samarqandiyning al an annofiy asari hanafiy fiqiga oid muhim manba mavzusida taqdimotimizni boshlaymiz dastavval mavzuimizni rejasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak mavzuyimiz uchta bob xulosa va adabiyotlardan iborat mavzuni bugungi kundagi dolzarbligi hozirgi kunda bilamiz dunyodagi mavjud islom bilimlarini o'rganuvchi xalqaro tadqiqot markazlarida islom dinini paydo bo'lishi tarixi va islom ilmlariga bag'ishlangan bir qator tadqiqotlar amalga oshirilyapti ular orasida xususan mavronnahr faqihlarining xususan mavrnar ulamolarining ilmiy merosini o'rganish borasidagi tadqiqotlar alohida ahamiyatga ega bundan tashqari jahonda hanafiy fihining uh, usul va furu ilmiga oid uh, bag'ishlangan tadqiqotlarni qaraydigan uh, bo'lsak uh, bu tadqiqotlarni asosinida mavronnahlik ulamolarning ilmiy merosni o'rganish va ulardagi masalalarni masalalarni zamonaviy ijtimoiy munosabatlariidagi masalalarga javob topishda harakat qilish holatlari kuzatilyapti va ayniqsa nosiriddin samarqandiyning alfi xannofi asari ham bu ushbu tadqiqotlarga uh, jalb qilingan hamda mazkur asarning zamonaviy ijtimoiy ahamiyatini ochib berish hozirgi kunda uh, dolzarb vazifalardan sanaladi nosriddin <Nasal> samarqandiyning alifiy xanf asari uning mazmun mohiyati va undagi ijtimoiy masalalarning zamonaviy ahamiyatini ochib berish hozirgi kunda dolzarb vazifalardan biri sifatida ko'zga tashlanadi endi bu bo'yicha dunyoda dunyo va o'zbekistondagi ko'plab olimlar bir qator tadqiqot ishlarini amalga oshirgan xususan g'arb olimlaridan sharq musulmon olimlaridan turkiyalik olimlardan va o'zbekistonlik olimlar nosiriddin samarqandiy uning hayoti uning ilmiy merosi haqida ko'plab tadqiqotlarni amalga oshirgan ular orasida bular sanab o'tganimiz olimlarni asarlari juda ham sizga tanish lekin g'arb olimlaridan asosiy aytib o'tayotganimiz yusuf jakich ya'ni bosniyalik tadqiqotchi ham moron nahr faqihlar haqida aytib o'tadi va unda nosiriddin samarqandiyni moron nahr faqihlarining silsilasida alohida zikr etib o'tadi musulmon sharq olimlarni tadqiqotlarida esa nosiddin samarqandning hayoti va ilmiy faoliyati haqida ma'lumotlar keltirilgan yani. endi turkiyalik olimlarning tadqiqotlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak hozirgi <muchos> kunda nosiriddin samarqanddi ilmiy merosining aksar qismi turkiyadagi kutubxonalarda saqlanadi ya'ni qo'lyozmalari mavjud asosiy tadqiqotlar olimning asarlarini qo'lyozmalarini o'rganishga bag'ishlangan va yurtimizdagi tadqiqotlarni ko'radigan bo'lsak yurtimizda moronah ulamolarning ilmiy merosini o'rganishga doir tadqiqotlar amalga oshirilgan va unda nosiriddin samarqandiy o'n birinchi o'n ikkinchi asrda yashagan moronahlik islom ulamolaridan biri sifatida zikr etgan uh, xususan uh, ko'rishimiz mumkin mazkur doskamizda o'zbek tilida nashr etilgan uh, bir nechta adabiyotlarda nosirddin samarqandiyning ham olimlar uh, qatorida zikr etilganligini uning asarlariga bevosita to'xtalib -gü o'tganligini guvohi bo'lamiz bundan tashqari uh, arab tilida fors tilida va turk tilida chiqqan adabiyotlarda nosiriddin samarqandiy va uning uh, ilmiy merosi borasidagi bir qator uh, fikrlar uh, berib o'tilgan va ular olimni uh, alohida o'rinda faqih mutasavvif olim mutakallim olim va mufassir sifatida alohida zikr etganliklarini ko'rishimiz mumkin bevosita nosiddin samarqandning ilmiy merosini o'rganishga bag'ishlaydigan tadqiqotlarni ko'radigan bo'lsak hozirgi kunda olimning uchta asarining zamonaviy arab tilidagi nashri amalga oshirilgan xususan biz o'rganayotgan al fiqxao asari ikki minginchi yilda uchta jilda alohida nashr etilgan bundan tashqari olimning hanafiy fihqdagi fatvolarni o'zida jamlagan al multaqot fi al, al fatavo asari ham ikki mingchi yilda bayrut shahrida alohida nashr etganli guvohi bo'lamiz va keyingisi uchinchi asarimiz bo'lsa riyozatul axloq ya'ni axloq tarbiyasi deb nomlangan asar mazkur asar moron nahrdagi tasavvuf ilmi va odob axloqqa bag'ishlangan kitob bu kitob ham ikki ming oltinchi yilda o'zining zamonaviy nashrini amalga oshirgan va hozirgi kunda musulmon olamida yoshlarni odob axloq tarbiyasida muhim ahamiyat kasb etadigan asarlardan biri sanaladi endi bevosita uh, mavzuyimizga qaytadigan bo'lsak uh, tadqiqotimizning birinchi bobi o'n birinchi o'n ikkinchi asrlar moron nahrda hanafiy fihh ilmi rivojini o'rganishning ilmiy nazariy asoslari deb nomlanadi bilamizki o'n birinchi o'n ikkinchi asr moron nahrda ko'plab ulamolar tomonidan hanafiy fihhining oltin asr sifatida tilga olingan chunki hanafiy fih ilmining furul va usul uh, fihga oid asarlarni asosiy qismi ya'niki hozirgi kungacha butun musulmon ulamolari tomonidan foydalaniladigan va hozirgi kundagacha yaratilayotgan darsliklarga asos bo'lgan asosiy asarlar mazkurasar asrda yozilgan tadqiqotimizda ko'radigan bo'lsak mazkur asrda asar, hanafiy fiqning usul va furu ilmiga oid ellikka yaqin asarlar o'ndan oshiq janrlarda yozilganini ko'rishimiz mumkin xususan al fiq xanofiy asari ham mazkur e, yo'nalishlardan biri ya'ni fiqiy matnlar yo'nalishida e, yozilgan asarlardan biri sanaladi shu jihatdan ham nosiriddin samarqandiynin o'sha fih asari hozirgi kungacha fihiy matn sifatida foyda keng foydalanib kelinadi va o'n birinchi o'n ikkinchi asrlarga oladigan bo'lsak mazkur asrda burhondin marg'inoiyning hidoyi asari yoki bo'lmasam oloviddin kosoniyning badoiy sanoyi asari va undan oldinroq oloviddin samarqandiyning tuhfatul fuqaho asarlari ham mazkur davrda yozilgan va ularning yozilish tartibi va tuzilishlari bir biridan keskin farq qiladi nosiriddin samarqandiyning hayoti va ilmiy faoliyati haqida ha bir qator to'xtalib o'tadigan bo'lsak uh, tabaqot kitoblarida olimning uh, hayoti va faoliyati haqida juda ham qisqa ma'lumotlar keltirilgan faqatgina bir ming bir yuz oltmish birinchi yilda samarqandda vafot etganligi ko'p zikr etiladi lekin ayrim bir manbalarda olimning ustozlari va shogirdlari tomonidan qays, qaysi qaysi yillarda u bilan uchrashganliklarini yoki bo'lmasam qaysidir yilda qaysidir olim bilan suhbat olib borganliklaridan u kishining hayot yo'llari haqida bilib olishimiz mumkin xususan bir ming bir yuz qirq sakkizinchi yilda olim marf makka madina bag'dod kabi shaharlarda borib <laughs> u yerdagi olimlardan ilm o'rganadi <laughs> va bir <laughs> ming bir <laughs> yuz qirq sakkizinchi yilda samarqandga qaytib umrini oxiriga qadar <laughs> samarqandda ilmiy faoliyat bilan shug'ullanganligi fiq ilmiga doir asarlar yozganligi va ko'plab shogirdlarga ustozlik qilganligi aytib o'tilgan endi nosiriddin samarqandiyni ko'plab kitoblarda faqih sifatida zikr etilgan ammo u kishining ilmiy tadqiqotlarini o'rganganimiz natijasida olimning nafaqat fih ilmi bilan balki islom ilmlarining boshqa sohalari bilan shug'ullanganligini ham guvoh bo'lamiz xususan qur'on ilmlari ya'ni ulumul qur'on ilmiga oid al ehqoq degan uh, kitoblari mavjudligi kalom ya'ni aqida ilmiga oid fathul g'ola noaniq narsalarni ochish kabi uh, kitoblar mavjudligi va lug'at ilmiga oid um, asarlari mavjudligi baliq tar tarixiga oid tarix asarining mavjudligi va xususan tasavvuf odob axloq ilmiga oid riozatul axloq axloq tarbiyasi kabi uh, kitoblari mavjudligini ko'rishimiz mumkin mazkur asarlarni hozirgi uh, kunda uh, qur'on ilmlari va kalom ilmiga oid xususan va riyozatil axloq asarini uchtasi bizning davrimizgacha yetib kelgan mazkur asarlarni qo'lyozmasi germaniyada turkiyada va saudiya arabistonida saqlanadi o'zbekistonda mazkur asarlar qo'lyozmasini hali aniqlanmagan keyingisi toshkburuzoda o'zining miktuf asadi asarida nosiddin samarqandiyning vaz haqida ham kitobi mavjud edi ed deb aytib o'tadi mazkur asarlarni orasida nosirddin samarqandiyning riyozatul axloq asarini qo'lyozmasi birgina qo'lyozmasi saudiya arabistonidagi aryoz shahrida saqlanadi mazkur qo'lyozma bir ming besh yuz oltmish ikkinchi yilda ko'chirilgan ya'ni olimni yani, vafotidan qariyb mana to'rt asr keyin ko'chirilgan va demakki mazkur qo'lyozma uh, to'rt asr davomida uni eski qo'lyozmalar bo'lgan demak bir ming besh yuz oltmish ikkinchi yilgacha bu mazkur asardan moron nahdagi shaxslar uh, ulamolar bu asardan foydalanganligini ham ko'rishimiz mumkin bu yagona nusxasi hozirgi kunda um, demak saudiya arabistonida saqlanadi va uh, yuqorida aytib o'tganimiz mazkur asarning zamonaviy nashri ham aynan shu qo'lyozma asosida amalga oshirilgan keyingisi olimning faqih sifatida umoron nahr faqiq sifatida unvonni olishiga fih ilmiga oid o'n bitta asar mavjudligi asosiy o'rin bo'lgan xususan qonun al manshur mabsud vofiy xulosatil muftiy jomiy al fatovo multaqot asa kabi asarlarni bunga misol tariqasida keltirishimiz mumkin mazkur asarlarni orasida ulamolar ko'p zikr etadiganlari al mafsud asar bilamiz islom fihi xususan moron nahri fihqhda mavsud yozish ko'pgina an'anaga aylangan ular orasida eng mashhurlari imom sarahsiyning mavsud asarlari bo'lsa bundan tashqari islom olamida yana to'qqizta inson al mafsud degan kitob yozganligi aytib o'tiladi ular orasida nasriddin samarqandiyni ham keltirib o'tishimiz mumkin moron nahri faqiqlari o'zlari yozgan kitoblari va ularning mavzulariga qarab faqiqlar darajasidagi silsilalarni ham egallaganini ko'rishimiz mumkin va mazkur asarlarni orasida al fiq annofiy asari jomil fatavo asari va al multaqot fi al fatavo kabi asarlari hozirgi kungacha saqlanib qolgan va qo'lyozmalari aniqlangan va tadqiqotlarga jalb qilingan qolgan asarlarni hali tadqiqotlarga jalb qilinmagan lekin bu kelajakda bu narsani amalga oshirish mumkin bo'ladi mazkur qo'lyozmalar orasida nosiriddin samarqandning al jomiy al fatova asari saudiya arabistonidani saqlangan qo'lyozmasini ko'rishimiz mumkin mazkur asar bir ming yetti yuz o'ttiz sakkizinchi yilda mana olim yashagan davrdan qariyb olti asr keyin yozilgan demakki mazkur asarni nusxalari bir ming yetti yuzinchi bir ming sakkiz yuzichi yilgacha saqlanib qolganligini ko'rishimiz mumkin dissertatsiyamizning ikkinchi bobi alifiq han nofi asarining manbashunoslik tahlili va o'ziga xos jihatlari deb nomlanadi endi nima uchun alifiq an nofiy deb nomlandi desa buning o'zbek tilidagi izohli tarjimasi foydali fih bo'ladi va olim mazkur asarni kirish qismida ustozlar shogirdlariga foydali bo'lish uchun insonlarga manfaatli bo'lish uchun bu asarni yozdim va uni alifi annof ya'ni foydali manfaatli fih deb nomladim deb aytib o'tadi mazkur asarni hozirgi kunda ko'radigan bo'lsak Uh, asarni o'ttiz yettita qo'lyozma nusxasi aniqlangan shulardan o'ttiz uchtasini uh, tadqiqotimizga jalb qilganmiz qo'lyozmalarni joylashuviga qaraydigan bo'lsak dunyoning yetakchi davlatlari kutubxonalarida saqlanadi xususan irlandiya germaniya turkiya saudiya arabistoni iroq suriya misr tunis kabi davlatlarda de asarlarni qo'lyozmani ko'rishimiz mumkin mazkur asarni o'zbekistonda ham ikkita qo'lyozma saqlanib qolgan xususan o'zbekiston fanlar akademiyasi huzuridagi abroyxon beruniy nomidagi shaxshunos instituti qo'lyozma fondida ikkita qo'lyozma saqlanib qolgan qo'lyozma to'liq holatda saqlangan juda ham yaxshi foydalanish uchun juda ham qulay va qolgan asarlarni keladigan bo'lsak irlandiyada germaniyada asarning noyob qo'lyozmalari saqlanadi turkiyada bo'lsa mazkur bir asarning o'zida yigirma ikkita qo'lyozmasini ko'rishimiz mumkin endi yani, alfiqa an nofiy asarning tarkibiy tuzilishiga ko'radigan bo'lsak bilamiz fiqhiy matnlar kitoblar va boblarga ajratilgan mazkur asar oltmish to'rtta kitob ya'ni mavzulardan iborat kitob deganda qanday mavzular bo'lsa misol uchun tahorat kitobi namoz kitobi ro'za kitobi haj kitobi yani, kabi oltmish to'rtta kitoblarga ajratilgan va bu bu kitoblar uch qismga bo'linadi birinchisi ibodat qismiga doir kitoblar ikkinchisi muomala qismiga doir kitoblar va uchinchisi ijtimoiy masalalarga doir bo'lgan kitoblarni ko'rishimiz mumkin va keyingilari bir yuz qirq oltita bob va fasllarga bo'lingan ya'niki kitoblar ichidan bu narsalarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi alfiq annofiy asarni qo'lyozmalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak bularni juda ham ko'p deb aytib o'tdik bulardan misol tariqasida mana saudiya arabistonida saqlangan qo'lyozmasini ko'rishimiz mumkin kitob kitob alfiq annofiy al fiq deb nomlanadi keyingisi bu ham saudiya arabistonida saqlanadi ikkinchi qo'lyozma sifatida aytib o'tilgan va uchinchi asosiy qo'lyozmalarimizdan biri bu germaniyaning lebzik universitetida saqlanadi mazkur qo'lyozma juda ham noyob sanaladi chunki bu qo'lyozma nafaqat alfi xanofiy asar balki abul barakot nasafiyning bu kitobga yozgan sharhi al mustasfoni ham ichida jamlagan qo'lyozmaga uh, e'tibor qiladigan bo'lsak qo'lyozmani asosiy qismida katta katta harflar bilan yozilgan bu alfiq an nofiy asarining asosiy matni endi bu chekkada hoshyasida bitilgan bu mayda yozuvli yozuvlarni ko'radigan bo'lsak bu abul barakan nasafiyning mazkur so'zlarga yozgan sharhi sanaladi endi bu bilamizki odatda qo'lyozmalar yuz ikki yuz uch yuz varaqdan iborat bo'ladi lekin bu qo'lyozmani varaqlari soni uch yuz ellikta yetti yuz ellik betdan ziyod qo'lyozma sifatida tilga olingan endi abu barakat nasafiyning mazkur qo'lyozmasini zamonaviy nashrini jarayoniga qaraydigan bo'lsak ham birgina ibodat qismi ya'ni kitob oltmish to'rtta kitobdan iborat lekin beshta kitobni jamlagan zamonaviy nashri bir ming ikki yuz betni tashkil qiladi demak olim ki, nafaqat e, kitobni o'ziga sharh yozgan balki kitobdagi har bir so'zni har bir harfigacha izohlagan holatlarni e, ko'rishimiz mumkin keyingisi E, abu barakat nasafiyning al mustasfo deb nomlangan sharhini zamonaviy hoziruna aytgan e, nashrimiz bu faqat ibodat ibodat qisminigina o'zida jamlagan va mazkur yonidagi qo'lyozma bir ming ikki yuz oltmish ikkinchi yilda abul e, barakot nasafiyning o'z qo'li bilan mazkur asarga yozgan sharhi sanaladi bu hozirgi kunda saudiya arabistonida e, saqlanib qolgan al mustasvo a ham hozirgi kunda dunyo kutubxonalarida o'ttizdan ortiq qo'lyozmalarni e, saqlanganligini ko'rishimiz mumkin keyingisi tadqiqotning uchinchi bobi ya'ni mavzuyimizning asosiy ijtimoiy masalalardan biri deb nomlanadi unda asardagi diniy ijtimoiy masalalarning bugungi kundagi ahamiyati alifiyxannofiy asari nafaqat o'zida ibodat masalalarini jamlagan balki o'z davri uchun va keyingi davr uchun musulmonlarning ijtimoiy ijtimoiy masalalarini ham hal etib bera oladigan vazifalarni o'zida jamlagan mazkur bobimizda biz hozirgi kunda ha ijtimoiy masalalardagi ixtiloflar yoki bo'lmasam oila munosabatlari va zamonaviy maishiy ijtimoiy masalalarda alifihan nofiy asarida qanday bayon etilgan va hozirgi kunda u bayon etilgan masalalardan qanday istifoda etsak bo'ladi degan savol ga javob berib o'tganmiz asarni birinchi demak uchinchi bobimizning birinchi bandida asardagi hukmlarning hukmlarning ibodat masalalariga doir ixtiloflarni oldini olishdagi o'rni degan mazmunda berganmiz bunda nimalarni nazarda tutilgan desa hozirgi kunda yurtimizda va xususan markaziy osiyo va boshqa musulmon mintaqalarda ba'zi bir musulmonlar orasida bemazhablik yoki mazhabga itoat etmaslik yoki mazhab ulamolariga nisbatan tosh otish va qur'ondan hadisdan o'zlari hukm olib o'zlari shunga amal qilish kabi ixtilofli masalalar yuzaga kelyapti mazkur rejamizda biz hozirgi kunda mavjud o'sha ibodat masalasida misol uchun tahorat borasida yoki namoz borasida yoki misol uchun qabrlarni ziyorat qilish borasida boshqa ijtimoiy masalalarda ibodatga oid masalalarda ixtiloflarni yechimlarini berib o'tganmiz yani endi mazkur e, bobning ikkinchi bandi alifiy qannofiy asarda oilaviy munosabatlarga doir masalalarni yoritilishi deb nomlanadi bilamiz oilaviy masalalar hozirgi kunda juda ham dolzarb va oldin ham dolzarb bo'lgan ayniqsa alifiy qannofiy asarni boshqa asarlardan farqli jihatlarni qaraydigan bo'lsak oila masalasiga juda ham ko'p to'xtalib o'tilgan misol uchun mazkur kitobning oila e, ya'ni e, nikoh taloq idda e, nafaqalar va e, ijaralar kabi kitoblarida faqat oilaviy masalalarni yoritishga bag'ishlab o'tilgan yana nikoh oilaviy munosabatlarni asosi nikoh bo'ladi va nikoh tufayli oila barpo bo'ladi va nikoh uh, uni orqasidan farzandlar munosabatlari er xotin munosabatlari uh, farzand o'g'il o'rtasidagi munosabatlar aka uka munosabatlari shakllanadi shuning uchun ham oila munosabatlar asosida nikoh borasidagi uh, qarashlarni alohida bayon etganmiz chunki hozirgi kunda oladigan bo'lsak o'zbekistonda va butun o'sha dunyoda nikohni asosiy sharti qanday va unda ayol kishining roziligi e'tiborga olinishi nikohini ta'minlashda guvohlarni hozir bo'lishi Son, kişi, kişi, va nikohdan so'ng erkak kishi ayol kishini nafaqa bilan ta'minlashi va uni unga kerakli bo'lgan o'sha şey, moddiy va ma'naviy jihatdan e, ta'minotni yo'l qo'yib berishi farzandlarni ta'minot balog'atga yetgunga qadar ta'minlashda ota onaning mas'uliyati kabi e, boblarni misollarni keltirib o'tganmiz ayniqsa nikoh borasida farzandlarni ta'minoti borasiga alohida e'tibor qaratganmiz chunki hozirgi kunda ajralishlarni natijasida farzandlarni ta'minotdan to'sib qolinishi yoki boshqa bir masalalarg kelib chiqyapti va bunda ham nosiddnin samarqandiy alohida ta'kidlab farzandni ta'minoti balog'atga yetgunga qadar albatta otani zimmasidadir deb alohida ta'kidlab o'tadi va bu masalani ijaralar kitobida ham nosiddnin samarqandiy qarang to'qqiz asr oldin shu kitobda bu narsani aytib o'tgan ya'niki agar kim inson farzandiga bir enaga yollamoqchi bo'lsa u enagani demak uni ta'lim tarbiyasiga e'tibor berishlik kerakligi ki, demak kelajakda farzandiga qanday ta'lim tarbiya beradi degan masalani birinchi navbatda qo'yishlik lozimligi va o'sha enagani ijaraga olishda beriladigan mablag' albatta e, o'sha farzandni otasi tomonidan amalga oshirish kerakligini alohida ta'kidlab o'tadi bu hozir jihatdan hozirda ham dolzarb masalalardan biri sanaladi va mazkur bobimizning uchinchi rejasida zamonaviy ijtimoiy muammolarni hal etishda manbaning ahamiyati deb aytib o'tganmiz ya'ni zamonaviy ijtimoiy masalalar bugungi kunda mavjud jamiyatimizda ijtimoiy hayotda qo'yilayotgan masalalardan biri ta'lim tarbiya masalasi yoshlarimiz tarbiyasi va xususan ommaviy madaniyat va uning ko'rinishlari kabi masalalar ilgari surilgan mazkur asarda nosriddin samarqandiy istehson ya'ni ma'qullangan ishlar degan yani, kitobida de, bu haqida alohida keltirib o'tgan va biz tadqiqotimizda ommaviy madaniyat va uning ko'rinishlari misol uchun erkak kishilarning har xil taqinchoqlar taqishi yoki ayol kishilarning har xil kiyimlar yoki har xil bezaklar yoki har xil sochlarni yoki yuz turishlarini har xil o'zgartirishlari yüz, yoki tana azolarini o'zgartirishlari kabi e, g'oyalar ommaviy madaniyat ko'rinishi sifatida paydo bo'lyapti va mazkur kitobda ham erkak kishilarga xos kiyimlar erkak kishilarga xos taqinchoqlar ayol kishiga xos kiyimlar ayol, ayollarga xos taqinchoqlar va ularni turish e, turmushdagi masala ochib berilgan xususan erkak kishilarga e, kumush uzukdan foydalanish joiz ekanligi va kumushdan boshqa tillo taqinchoqlardan temir taqinchoqlardan yoki zebi ziynatlardan yoki yumshoq mayin ipak matolardan saqlanishlarini joizligi e, kerakligi aytiladi ayollarga bo'lsa albatta kumush va tillo taqinchoqlardan taqishga ruxsat berilganligi lekin uy ro'zg'or buyumlarida oddiy bir e, to'y hashamlarda yoki boshqa jihozlarda tilladan foydalanib buyumlarni o'zi foydalanayotgan e, idishlarni yoki boshqa e, hashamdor mebellarni tilladan qilishlari nojoiz ekanliklari ta'kidlab o'tiladi bu nafaqat birinchidan isrob balki kelajakda tarbiya e, farzand tarbiyasiga ham noto'g'ri salbiy ta'sir etishi aytiladi xususan bolani yoshligidan chiroyli tarbiya qilish lozimligi ayniqsa yoshligidan o'g'il bolami o'g'il bolaga xos kiyimlar bilan tarbiya qilishligi qiz bolami qiz bolaga xos kiyimlari bilan tarbiya qilishligi lozimligini ham alohida keltirib o'tgan va undan tashqari ya'ni zamonaviy ijtimoiy masalalardan biri hozirgi kunda o'sha şey, savdo sotiq masalasi odamlar bilan o'zaro oldi berdi masalalariga ham bu uh, tadqiqotda alohida to'xtalib o'tganmiz va hozirgi kunda mavjud ijtimoiy savollarga javob berishga harakat qilingan uh, mazkur tadqiqotni uh, amalga oshirish natijasida hozirgi kunda o'zbek uh, va xorijiy tillarda bir nechta uh, is ilmiy ishlar amalga oshirildi xususan nosriddin samarqandiyning hayoti va ilmiy faoliyati xususan an annofiy asarini uh, tarkibiy tuzilishi uni mavzulari uh, doirasida ilmiy risola ham e'lon qilindi uh, mazkur tadqiqotdan olinadigan xulosalarni aytib o'tadigan bo'lsak nosiriddin samarqandiy bu moron nahr islom ilmlari rivojiga ulkan hissa qo'shgan olim sanaladi u kishining uh, hayotini ilmiy faoliyatini asarlarini o'rganish nafaqat hozirgi kundagi yoshlarni o'sha ta'lim tarbiyasida oila mustahkamligini saqlashda va kelajak avlodni qanday tarbiya qilish borasida muhim ahamiyatga ega asarlardan biri sanaladi shuning uchun mazkur olimning uh, uh, hayotini ilmiy faoliyatini o'rganib uni kengjamo jamoatchilikka targ'ib qilishlik bu ijtimoiy jihatdan um, manfaatli bo'ladi keyingisi bo'lsa hozirgi kunda bilamiz islom o'zbekistonda islom bilim yurtlari mavjud va o'rta o'rta maxsus islom madrasalari va oliy ta'limda islom diniy bilim yurtlari mavjud diniy bilim yurtlarida mazkur asarni o'sha qo'shimcha qo'llanma sifatida o'qitilishi ham yurtimizdagi ulamo va xususan hanafiy fiqhining o'rganishda muhim ahamiyat kasb etadi va uchinchilardan biri mazkur asarni o'zbek tiliga izohli tarjimasini amalga oshirish va uni keng ommaga ko'proq yetib borishida va o'sha ijtimoiy masalalarni tezroq hal bo'lishida va xususan oilalarni buzilishlarini oldini olishida farzandlar tarbiyasida muhim ahamiyat kasb etishini 'z tavsiya sifatida aytib o'tishimiz joiz shuning bilan nosiriddin samarqandiyning al fiq nofiy asari hanafiy fiqiga oid muhim manba mavzusidagi taqdimotimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat